Assalomu alaykum do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Photoshop dasturi bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying, qiziqtirgan savollarni kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Photoshop dasturiga kirganimizdan so'ng mana shunday quyidagicha oyna hosil bo'ladi. Ekranimiz chap tarafida e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda Creative New Open tugmalari bor. Ya'ni New Open bo'lishi ham mumkin. Bu degani yangi fayl yaratishimiz mumkin yoki bo'lmasam mavjud fayl ustida qayta ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ushbu buyruqlarni biz boshqa yo'l bilan ham amalga oshirishimiz mumkin. Buning uchun ekranimiz yuqori qismida fayl menyusiga kiramizda new tugmachasini bosish orqali yangi fayl yaratishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam open tugmachasini bosish orqali biz mavjud faylni ochishimiz mumkin bo'ladi. Bular tezkor klaviaturasi Ctrl N, Ctrl O bosish orqali ham amalga oshirishimiz mumkin. Endi bu yerga e'tiborimiz qaratadigan bo'lsak, bu yerda oxirgi qilgan, ya'ni tahrirlagan rasmlarimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu rasmlarni daroska ko'rinishida ham ko'rsatib qo'yishingiz mumkin, ya'ni keltirib qo'yishingiz mumkin, yoki bo'lmasa mana bunday holatda ham turishi mumkin. Kelamiz, yangi fayl yaratamiz. Buning uchun fayl menyusiga kiramizda new yoki bo'lmasam klaviaturadan Ctrl N bosamiz. N. Yangi fayl oynasi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni bu yerda oxirgi ishlangan eskizlarimiz turibdi. Save'da saqlab qo'ygan eskizlarimiz turadi do'stlar. Fotoda tayyor eskizlar bor, foto yo'nalishida taalluqli bo'lgan yoki bo'lmasam print, art, web, mobil, film va video. Keling, bizda bular ko'pincha kerak bo'lmaydi, o'zimiz bir yangi fayl yaratamiz. Bu yerdan do'stlar faylimizga nom berishimiz mumkin bo'ladi. Keling, nom beramiz. Siz ham xohlagan bir nomni bering, biz birinchi darsda ham nom berdik. Bu yerdan do'stlar faylimizni eniga qarab razmer berishimiz kerak. Keling, biz 20 deb razmer beramiz. Yon tarafdagisi esa qaysi razmerimiz qaysi nimada o'lchov birligida bo'lishini ko'r aytib o'tyapti. Bizda hozircha santimetr bo'la qolsin, siz xohlasangiz millimetr yoki bo'lmasa pikselda va shunga o'xshash nimalarni tanlab ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bizga santimetr ko'proq kerak bo'ladi, shuning uchun santimetr ishlaymiz. Bu esa 30 qilamiz, ya'ni bu rasmimizni bo'yi ko'rinishi hisoblanadi. Agar bizda shu razmerda naborot kerak bo'lsa, agar aksincha buni ustiga bosadigan bo'lsak join almashtiradi va bizga mana bunday ko'rinishda rasmni, ya'ni faylni ochib beradi. Bizga rezolyutsiyani ko'rsatyapti. Bu yerda standartning 72 bo'lish kerak. Xohlasangiz 100 qilib qo'ying, xohlasangiz 150 qilib qo'ying. Agar razrishenie, ya'ni rezolyutsiya qancha baland bo'lsa, rasmimiz shuncha tiniq bo'ladi. Lekin ko'pi ham ko'plik qiladi. Shuning uchun ko'pincha biz 150 ko'rinishda ishlatamiz. Keling, buni piksel santimetrda qoldiramiz. Color modellarini ko'rsatyapti bu yerda. Bu yerda har xil turlar mavjud: RGB color, smack color va shunga o'xshash. Biz ko'pincha ikkita yo'nalishni ishlaymiz, ya'ni smack colorda yoki bo'lmasam RGB colorda. Biz bilamizki, dunyodagi barcha ranglar 3 xil rangdan tashkil topgan, ya'ni red, green, blue. Bu degani qizil, yashil, ko'k ranglardan tashkil topgan. Agar bu modelni tanlab fayl ochadigan bo'lsangiz, faylni pechatga berganingizda ekrandagi ranglar bilan pechatdan chiqqan rasmning rangi ikki xil bo'lib qolishi mumkin, ya'ni farq qiladi. Agar biz smack colorda fayl ochadigan bo'lsak, pechatdan so'ng ekranda qanday rangni ko'rsangiz, pechatda ham shu rangni ko'rasiz do'stlar. Bu bizni aldamaydi. RGB color desa salgina o'zgarish sezishimiz mumkin. Shunday bo'lsa ham RGB colorda ochamiz do'stlar. Bu yerda faylimizni rangini tanlayapti. Biz white tanlaymiz, ya'ni oq. Keling, yaratamiz. Ya'ni creative. Mana do'stlar, faylimiz ham ochib oldik. E'tibor beramiz. Bu yerda Photoshop dasturining bir necha menyular bo'limi joylashgan. Ushbu menyularni ustiga bosadigan bo'lsak, har bir menyuning o'ziga xos vazifasi mavjud. Bular bilan kelgusi darslarda birma-bir tanishib o'tamiz.
ekranimiz chap tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, Photoshop dasturining bir necha instrumentlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu instrumentlar ham har xil vazifalari bor, ya'ni ekranimiz yuqori qismida mana bu yerda e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Instrumentlar ustiga bosadigan bo'lsangiz, har bir instrumentda o'ziga yarasha sozlamalari mavjud, ya'ni nastroykasi mavjud. O'zingizga xos nastroykani tanlab, ushbu instrumentdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Sloylar bilan esa ekranimizni o'ng tarafida ishlaymiz, ya'ni bu yerda ingliz tilida layers yozib qo'yibdi. Mana shu yerda sloylar bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Photoshopda yana bir nimasi, editda kiramiz, edit menyusida pastga tushadigan bo'lsak, bu yerdan generalni tanlaymiz. Ya'ni bu Photoshop dasturini nastroykasi hisoblanadi. Bizga hamma nastroykasiga tegishmaymiz, bizga faqat kerakli nastroykalar bilan tanishib chiqamiz. Interfeys bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan Photoshop dasturida ranglarni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Oq rangni tanlashimiz mumkin. Xohlasangiz, bu ko'zni tez charchatadi, shuning uchun salgina to'qroq qilamiz. Bu ham bizga ma'qul emas, ya'ni menga. Yoki bo'lmasam tyomni ham qilishingiz mumkin. O'zingizni nimangizdan kelib chiqqan holda bu yerda Photoshop dasturini rangini belgilaymiz. Bizda hozircha mana shu o'rta hol tura qolsin. Endi pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda tezkor JPEG, ya'ni fayl menyusiga e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda export nimasi bor. Mana shu exportni nastroykasini bu yerda ko'rsatyapti. Xohlasak JPEG, xohlasak PNG, GIF va SVG ko'rinishda saqlanib qilishimiz mumkin. Bu yerda tasvir yuqoriligi, ya'ni qancha foizini ko'rsatyapti. 100% tiniq bo'lsinmi yo 50%, bu yerda foizini o'zingiz xohlagancha kiritib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi do'stlar, bizga mana bu kerak, ya'ni Photoshop dasturida oxirgi qilingan amalni nechtasini saqlanib qilishini ko'rsatyapti bu yerda. Biz bilamizki, Ctrl Z ni bos orqali oxirgi qilingan amalni bekor qilishimiz mumkin bo'ladi, yoki bo'lmasa Ctrl Alt Z ni bos orqali oxirgi qilingan bekor qilingan amalni qayta ishga tushirishimiz mumkin. Hozir men sizga amaliyotda buni ko'rsataman. Bu do'stlar 50 ta turgani ma'qul. Agar sizda past ko'rinishda bo'lsa, agar ko'rsatkich past bo'lsa 50 kirgizishingizni so'rab qolaman. Agar yuqori bo'lsa ham 50 kirgizishingizni so'rab qolaman. Qolganlarga tegishmaymiz. Qolgan nastroykalar bilan kelgusi darslarda tanishib chiqamiz. Okay deb bosamiz. Keling bir matnimizga chizamiz. Mana do'stlar, endi buni orqaga qaytarishimiz uchun bizga Ctrl Z klaviaturadan bos orqali orqaga qaytarishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam shu bekor qilingan amalni orqaga qaytarish uchun esa Ctrl Alt Z bos orqali orqaga qaytishimiz mumkin bo'ladi. Boyagi nastroykasi mana shu edi. Endi sizlar bilan ekranimiz o'ng tarafiga e'tiboringizni qaratishingizni so'rab qolaman. Bu yerda har xil shablonlar mavjud, ya'ni Essential, 3D, Graphic, Motion, Fotografiya. Qaysi yo'nalishda ishlasangiz, ushbu shablonlardan foydalanib ishlashingiz mumkin bo'ladi, ya'ni workpage'lardan yoki bo'lmasam o'zingiz yangi workpage yaratishingiz mumkin. Bunda New Workpage ustiga bosasiz. Workpage ga nom beramiz, ya'ni My Style deb nom beraylik, ya'ni mening workpage'im, ya'ni mening stilim degani. My Style, Save to bosamiz. Endi do'stlar, bu yerdagi palitralarni, ya'ni oynalarni olib tashlash uchun olib kelasizda sichqonchani kursorini chap tugmasini bosasiz va bu yerdan close qilib tashlaymiz. Mana do'stlar, shu tariqa oynalarni yopib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Bizga kerakli oynani esa Windows bo'limidan olishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 3D oynasi, adjustments, brush settings, brushes, channels, character style va shunga o'xshash. Qaysi bu yerdan sizga qaysi bir oyna kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha oynani tanlab bemalol ishlashingiz mumkin. Do'stlar, mana Photoshop dasturi bilan qisqacha tanishib o'tdik. Kelgusi darslarimizda batafsil yana ma'lumot beraman, ya'ni har bir
nimasida alohida alohida darslik qilib tushuntirishga harakat qilaman. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi darslarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.